abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam hikmatli kalima xuddi mo'minning yo'qotgan narsasi kabidir uni qayerda topsa ham u unga haqliroqdir dedilar boshqa bir rivoyatda kim ilm talab qilsa o'tgan narsalariga kafforat bo'ladi deyilgan termiziy rivoyat qilganlar hadis sharifdagi hikmatli kalimadan murod manfaatli ilmdir hikmat ilmligi hammamizga ma'lumdir bu hadisi sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ilm olishlikka u ilm hattoki bir donagina kalima bo'lsa ham ana o'shani egallashga targ'ib qilyaptilar ulamolarimiz mana shu hadisga ko'ra musulmon kishi o'zini aqidasi va diniga taalluqli bo'lgan ilmlardan boshqa ilmlarni musulmon bo'lmaganlardan olsa bo'ladi deyishgan musulmon kishi hadisda aytilgani kabi o'ziga manfaat keltiradigan yaxshilik keltiradigan nafaqat o'ziga balki jamiyatiga butun musulmonlarga yaxshilik keltiradigan ilmlarni qayerda bo'lsa ham kimdan bo'lsa ham olishligi zarurligi ta'kidlanadi bu ilmni men musulmon bo'lmagan odamdan olmayman deyishlik bu shariatga to'g'ri kelmaydigan holat hisoblanadi shuning uchun ham musulmonlar din diyonatga shariatga amal qilgan paytlarda xususan mana bu hadisga amal qilgan paytlarida butun dunyoni peshqadami bo'lishgan nafaqat diniy balki dunyoviy ilmlarda ham butun olamga ustoz bo'lishgan yevropani tarixini ko'radigan bo'lsak yevropani qalbida joylashgan andalus nomli islom davlati besh yuz yildan ko'p vaqt ichida ana shu hozirgi kunda siz bilan biz taraqqiyotini tan olib turgan yevropaga ustoz bo'lgan o'sha paytda musulmonlar hattoki qadimgi yunondagi bo'lgan ma'lumotlarni ham kitoblarni ham arab tiliga o'girishgan arablar <laughs> va musulmonlar <laughs> orqali <laughs> esa bu ilm yevropaga ko'chib o'tgan hadis sharifga muvofiq musulmon kishi qayerda bir manfaatli ilmni ko'rsa <laughs> uni xuddi yo'qotib qo'ygan narsasidek anchadan beri qidirib yurgan narsasidek borib olishi kerak bo'ladi va bu musulmon aslida ana o'sha narsani olishga hadisga muvofiq haqli inson ham hisoblanadi shunday ekan bugungi kunda musulmon jamiyati va har bir musulmon jamiyatning a'zosi qayerda manfaatli ilm bo'ladigan bo'lsa u ilmni avvalo alloh taoloning roziligi qolaversa jamiyati ummati va musulmonlarni foydasi uchun egallashga harakat qilishligi talab qilinadi hadis sharifni davomida musulmon kishi ilm olishga harakat qiladigan bo'lsa mana shu harakati uni oldingi gunohlarni yuvilishiga sabab bo'lishligi bayon qilinmoqda inson zoti borki xatodan xoli emas shunday ekan shariatda ham ana shu xatolarni to'g'irlash uchun fursatlar qilingan bu fursatlardan biri istig'for yana biri tavba yana biri solih amal qilishlik bu hadisimizda o'rganganimiz kabi ilm talab qilishlik ham ana shu xatolarni to'g'irlashga gunohlarga kafforat bo'ladigan bir sababdir insonni qaysidir qilgan xatolari istig'fori tavbasi yaxshi amallari bilan kechirilsa qaysidir xatolari ilm olish bilan kechiriladi alloh taolo bu o'rganayotgan ilmlarimizni oldin bilib bilmay qilgan xatolarimiz uchun kafforat bo'lmoqligini nasib aylasin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh